Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti Informatika va Axborot Texnologiyasi kafedrasi o'qituvchisi, iqtisod fanlari nomzodi Vohidov Alikul Yo'ldoshevich, video ma'ruza mavzusi bog'lanishlarni o'lchash, korrelatsiya haqida tushuncha, korrelatsiya koeffitsiyenti, ko'plik va xususiy korrelatsiya. Mavzuning rejasi. Birinchi, sabablar bog'lanishlar. Ikkinchi, korrelyatsion tahlilning asosiy vazifa va masalalari. Uchinchi, korrelyatsiya yordamida tajriba natijalarida ishlov berish. To'rtinchi, chiziqli korrelyatsiya koeffitsiyentini hisoblash va regressiya tenglamasini tuzish. Ushbu mavzuda biz quyidagi tayanch so'zlardan foydalanamiz. Tajriba, hodisa, sabab, jarayon, bog'lanish, korrelyatsiya, regressiya, eng kichik kvadratlar usuli, modellashtirish, prognoz. Sababli bog'lanishlar. Statistik modellashtirish usullari ijtimoiy ishlab chiqarishni boshqarish va bashorat qilishda ijtimoiy hayotdagi hodisalarni obyektiv ma'nosini o'rganish va yechimlar qabul qilishda keng qo'llanadi. Bu yerda hodisa va jarayonlar orasidagi bog'lanishni, sabablarni tushunish asosiy o'rin tutadi. Sabablar bog'lanishi deganda hodisa va jarayonlar orasidagi shunday bog'lanishlar tushuniladiki, ularning birini o'zgarishi boshida birining o'zgarishiga sabab bo'ladi. Sabablarning bog'lanishlarini quyidagi asosiy turlarga bo'lish mumkin. A. Ikkita X va O hodisa orasidagi sababli bog'lanish. Qaysi kim? Bu yerda X sabab, O natija va X intilganda U bo'ladi. B. O'zaro ta'sir qiluvchi hodisalar orasida sababli bog'lanish, ya'ni X U. V. X hodisa bir qancha hodisalarning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. G. Bir nechta X1, X2 va hokazo XK hodisalar bir hodisaning U ro'y berishiga sabab bo'ladi. Ular quyidagicha X1 dan XK gacha bo'lgan bir nechta hodisalar bitta narsani hosil qilishi mumkin, ya'ni egilishni hosil qilishi mumkin. D. U X1, X2, X3 hodisalar sabab natija majmuasini tashkil etadi. Agar ular quyidagicha bog'langan bo'lsa. E. O'rganiladigan YX1, X2 hodisalar o'zaro murakkab aloqada bo'lishi mumkin. Bu quyidagicha foydalanadi. Ushbu sabab-natija munosabatlari har xil ko'rinishdagi korrelyatsion va regression bog'lanishlar uchun asos bo'ladi. Endi korrelyatsiya tushunchasini ko'rib chiqamiz. Hodisa va jarayonlar orasidagi bog'lanish larni quyidagi ikkita guruhga ajratish mumkin. Birinchisi A funksional, ikkinchisi B stoxastik. Funksional bog'lanishda A to'plam B to'plamga bir qiymatli akslantiriladi. Bu holda A funksiyaning aniqlanish sohasi B qiymatlar sohasidir. Bunday bog'lanishlar y barobar f(x) ko'rinishda yoziladi.
Lekin ommaviy jarayonda va katta sondagi to'plamlarda bog'lanish qonuniyatlari bir qancha boshqacharoq bo'ladi. Bunday bog'lanishlar stoxastik ehtimoliy qiymatlar deyiladi. Bu yerda argumentlarning har bir funksiya fikrlangan qiymatida funksiya qiymatlari bilan aniqlanadigan statistik taqsimot to'g'ri keladi. Boshqacha aytganda, bog'lanishlar bir qiymatli bo'lmaydi. Uning sababi bog'lanish o'rnatilganda hisobga olingan o'zgaruvchilardan tashqari nazorat qilib bo'lmaydigan o'zgaruvchilarning mavjudligi va o'zgaruvchilarni hisobga olishda yo'l qo'yiladigan xatolar sabab bo'ladi. Korrelyatsion va regression tahlillar orasidagi juda ko'p umumiy bo'lgan hisoblash jarayonlari mavjud. Har ikkalasi ham hodisalar orasidagi aloqalarning bor yo'qligini aniqlash, ularni aniqlash masalalarini hal etishda qo'llaniladi. Korrelyatsiya quyidagi turlarga bo'linadi. Ya'ni ular birinchi korrelyatsiya xarakteriga nisbatan musbat yoki manfiy korrelyatsiya bo'lishi mumkin. Ikkinchi o'zgarishlar soniga nisbatan oddiy yoki juftlik korrelyatsiya, ko'p o'zgaruvchili korrelyatsiya, xususiy korrelyatsiyalar bo'lishi mumkin. Bu ikkita o'zgaruvchili orasidagi bog'lanish bo'lib, qolganlarning qiymatlari fikslab qo'yiladi. Uchinchi, bog'lanish shakliga nisbatan chiziqli yoki chiziqsiz korrelyatsiya bo'lishi mumkin. To'rtinchi, o'zgaruvchilar bog'lanish turiga qarab bevosita, bilvosita, yolg'on korrelyatsiyalar bo'lishi mumkin. Yolg'on korrelyatsiya deganda hech qanaqa mantiqqa ega bo'lmagan va faqatgina miqdorlar orasidagi bog'lanishlardan iborat bo'lgan aloqa tushuniladi. Yolg'on regressiya ham shu ma'noga ega. Korrelyatsion tahlilning asosiy vazifalari quyidagilardan iborat. A. Ikki yoki ko'proq hodisalar orasidagi bog'lanish darajasini aniqlash. B. Hodisalar orasidagi bog'lanish darajasi orqali natijaviy ko'rsatkichga ko'proq ta'sir qiladigan faktorlarni tanlash. V. Bog'lanishning noma'lum sabablarini topish. Korrelyatsiya hodisalar orasidagi bog'lanishlarni bevosita aniqlamaydi, balki ular orasidagi zarur bo'lgan bog'lanish darajasini ko'rsatadi. Ularni mavjudligini va ishonchligini muhokama etadi. Chiziqli korrelyatsiya koeffitsiyentini quyidagicha aniqlash mumkin. U quyidagi formulada o'z ko'rinishiga ega, quyidagi formulaga ega. Ya'ni uni R, Y, X deb belgilab olamiz. Bu yerda R, Y, X barobar plus 1 bo'ladi agarda X, I, minus X inkori va Y, I, minus Y inkor ayrimalar orasidagi aloqa to'g'ri bo'lsa, aks holda chiziqli korrelyatsiya koeffitsiyenti minus 1 qiymatda bo'lsa, unda korrelyatsiya
koeffisienti nöldən katta bolsa, müsbət korrelasiya. Agar qiziqli korrelasiya koeffisienti nöldən kiçik bolsa, manfi korrelasiya mavjud bo'ladi. Unda korrelasiya koeffisienti nolga intilgan bo'lsa, aloqa bo'sh bo'ladi. Chiziqli korrelasiya koeffisienti nolga teng bo'lsa, ushbu o'zgaruvchilar orasida chiziqli bog'lanish mavjud bo'lmaydi. Yuqoridagi keltirilgan ma'lumotlardan foydalanib, ma'lumotlarni korrelasiya koeffitsiyentini hisoblash uchun bizga ma'lum bo'lgan Microsoft firmasi tomonidan yaratilgan Excel dasturidan foydalanamiz. Bizga quyidagi chiziqli korrelasiya koeffitsiyentlarini aniqlash uchun birinchi formuladan foydalanamiz va quyidagi ma'lumotlar bo'yicha chiziqli korrelasiya koeffitsiyentlarini hisoblashimizga va topishimizga to'g'ri keladi. Buning uchun biz Excel oynasining ish maydonida quyidagi ko'rinishdagi jadvalni tuzib olib, kerakli bo'lgan ma'lumotlarni kiritib, bizga qaysi qiymatni aniqlash kerak bo'lsa, o'sha qiymatlar natijasi asosida birinchi formuladan foydalangan holatda chiziqli korrelasiya koeffitsiyentini topamiz. Unda -0.8368 ga tenglangan. Buni aniqlashimiz uchun esa chiziqli korrelasiya koeffitsiyentini Excel tarkibidagi standart funksiyalardan foydalanib quyidagicha hisoblash mumkin. Ya'ni kursorni kerakli yacheykaga o'rnatib, главная автосумма для другие функции категория статические коррел октан сон аргументы функции койнасы очылады. Бу жерде массив 1 га V4 дан V8 гача болган diapazondagi ma'lumotlarni va massiv 2 ga esa S4 dan S8 gacha bo'lgan diapazon oralig'idagi qiymatlarni chiqancha orqali belgilab, undan so'ng OK tugmasini bosamiz. Natijada biz quyidagi natijani hosil qilamiz, ya'ni chiziqli korrelatsiya koeffitsiyentini hosil qilamiz. Chiziqli korrelasiya koeffitsiyenti diagrammasini hosil qilish uchun V4 V8 yacheyka diapazoni va S4 S8 yacheyka diapazonidagi ma'lumotlarni belgilaymiz. Shundan so'ng stavka diagramma oynasidan сравнение пар значения tanlanib chiziqli korrelatsiya koeffitsiyenti diagrammasi grafigi hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan grafik koordinatalardan birini belgilab, kontekst menyusiga kirib, ya'ni shkanchani o'ng tarafidan bosib, dabavit liniya trenda buyrug'idan so'ng formay liniya trenda oynasidan линейная показывает уравнение на диаграмма belgilanadi va shundan so'ng esa zakrit ketma-ketligi bajariladi. Natijada Excel ish maydonida shu bizga chiziqli korrelatsiya koeffitsiyentining diagrammasi hosil bo'ladi. Biz endi uyga quyidagi takrorlashga doir savol va topshiriqlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi, sababli bog'lanishlarni qanday turlarga ajratish mumkin? Ikkinchi, korrelyatsion tahlilning asosiy vazifalari nimalardan iborat? Uchinchi, korrelyatsion tahlil qanday turlarga bo'linadi? To'rtinchi va nihoyat, quyidagi ma'lumotlar
boyunca çizikli korrelasiya koeffisienti ve diagrammasını anıqlaşımız gerek. Ha va bermişdi. Etibarınız için rahmat.